ishlarim yurishib ketsa galma-gal. Kamlarim, g'amlarim etib butun hal, dunyoni bir chetga qo'yib eng avval otamni Makkaga olib boraman. Assalomu alaykum aziz bizni kuzatuvchi mehmonlarimiz, muxlislarimiz, aziz do'stlarimiz. Mana bugun biz yuqori ohalik mahallasidamiz. Assalomu alaykum binandahoy aziz. Imroz tabrikoti ma در دهه آهالیکی بالا هستیم در کوهستان برای تبریک کردن کمال‌الدین اکا در خاندان شما مهمان میشویم. از نام فرزندان، از نام کامران، ماهی رخسار، مونیس و البته انیسه بانو، از نام عائله‌شان ماهی نایتی تبریک میکنیم و آن لحظه های خرسندی را همراه شما عزیزان به هم میبینیم. مانند هر روزه، هر وقته که تکرار و تکرار به شما میگوییم که هر بار هر روز شما آن را ببینیم و گوییم که با ما باشید. تشکر. Assalomu alaykum mehmononi aziz. Assalomu alaykum aziz mehmonlarimiz. Mana imroz در این خاندان زیبا، در این خاندان پرفیض، اساسش در این کوهستانی باد و هوای تازه و فارغ آهالیکی عزیز چقدر کم تا از درآمد بهر دل آدم گشوده می شود. در خانواده کمال‌الدین اکا امروز زادروز بوده است. شنیده کافته آمدیم که امروز بزم است باید که تبریک گوییم. کمال‌الدین اکا زادروز مبارک، روز خرسندی را، روز تولد را مبارک باد میگیم. با امروز شما تبریک میکنم از نام فرزندان عزیز، از نام جگربندانتان، از نام 4 فرزند عزیز و پهلوان و زیبایکانتان، از نام کامران، ماهی رخسار، مونیس، انیسه بانو، از نام ینگپاشه عزیزمان ماهی نایتی شما تبریک میکنم. گفتن که فرزندان پدر ما پدر عزیز و غمخوار، پدر مهربان و دلسوز ما تا دنیا باشد همیشه برای ما مهربان ترین انسان هستند. برای ما همه چیز را از خودی مهیا کرده و تا حال از هیچ کس کم نکرده با وی رسانده ایستادیم. خدا با شکر میکنیم که این خیل پدر این خیل مادر داریم. تا دنیا باشد و سری ما سایبان شده همیشه در سری ما دعاگوی شده گردد. زادروزشان مبارک. برای دادا جان عزیزم، برای قبلگاه خاندان ما، کتاب فند و اندرس ها، ستون طلایی خاندان ما گوید که ای پدر جان خاک پایت می شوم، وقتی پیری من اسایت می شوم، با همه دار و نداری زندگی روی حولی کفش پایت می شوم. حاضر کمال‌الدین اکا در اینجا کامران جان و مونیس جان گفتن که برای دادا جان عزیزی ما یک شعر ما هست، همونه انای ما خوانده تیم و اینش می خوانده تیم. درد bilmagan otam, درد bilmagan otam, qaddi sira sinmagan otam, farzandlari iqboli uchun mehnat qilib tinmagan otam, bolam chaqam qizlarim degan, ortda qolar izlarim degan, umrim tilab duolar qilgan, mehnat qilib tinmagan otam, loydan qo'li chiqmagan gohi, bo'zlab sira aytilmas ohi, so'zlarimda xudo guvohi, mehnat qilib tinmagan otam. Bugun aziz otaxon, otajonimiz, xonadonimiz qiblagohi shukrona kunini nishonlayaptilar. Albatta bizni nomimizdan, farzandlar nomidan tabriklang. Nimaga yaxshi ko'ramiz. Dunyo boricha tursinlaru boshimizda soyabon bo'lib turishlarini Xudodan so'raymiz. Ertalab turib tong sahardan shunday tursak agar dadajon va oyajonimiz uyimizning chirog'idek turibdilar. Xudoga shukrona aytamiz. Ta dunyo boricha tursinlaru shukrona qilishlari bilan yana bir bora tabriklang deb Kamronjon, Mohi Ruxsor, Monisjon, Anisa bonolar sizni tabriklaydilar. Akrom boshad Kamoliddin aka mana در اینجا جفتی حلالتان ینگپاشه عزیزمان میخواهم با سخنهایشان شما تبریک کنند. با اینایی مرحبا. Avvalambor hammaga rahmat. Xush kelibsizlar. Bu kishi ham boshimga sog' salomat yursinlar. Yuzga kirsinlar. Uzoq umr ko'rsinlar. Rahmat. Yana chapar zane. Emroz hamma susdan. Marhamat xolajon. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mezbonlar. Xush kelibsizlar.
kuyovimni tug'ilgan kunlar. Ikkovlaring qo'shilib kuling, yuzadan qo'shib yuring. Qizim bilan qo'shilib kuling, yuzadan qo'shib yuring. Ba'laning huzur halovatini ko'ring. Faqat umringiz uzun bo'lsin, rizqingizni Xudo bersin. Rahmat, tashakkur edamiz. Albatta, mana bu yerda farzandlari bor. Kamronjon bilan Mohir Ruxsor dadajonlarini tabriklaydilar. Ondan esa mana bu yerda chiroyli sovg'alar bilan dadajonimizni tabriklaymiz. Marhamat, sovg'alarni albatta Guldastan ayajonimizga kattakon surprizimizni, ya'ni soat surprizimizni dadajonimizga taqdim etamiz. Marhamat. Muborak bo'lsin. خوش آمده. من دادم امروز درجه شما دائم لوی خدمتریان سلام و احترام کردم. Rahmat, marhamat. Assalomu alaykum. Avvalo aziz mehmonlar, xush omadingiz. Mana imroz dadam tavallud ayyoshimda dadajon shomani tabrik میکنم. سر بدروی تا آخرش سلامت سالبر شوید. سلامت باشید. Rahmat. Tashakkur. Kamoliddin aka, imroz shoma aslo inson xushbaxtariyin. Har ro'zaton monand imroz hamma xeyr pur az do'ston va nazdikon bo'lsa, dasturxonaton monand imroz pur az ro'zhoy xursandi bo'lsa-da, shoma nomida tabrik ederim. Mana Xudo xohlasa agar to'yim nazik monda است. Xudo kunatki dar to'yhoy kalon farzandonaton hamrohi yakapolsha shoma sahna va taklif kardan tabrik kardan nasib kunand. Dar ro'zi zodro'zi nabiraho, dar xatnatoy nabiraho shoma tabrik kunam. Ro'zi xursandi muborak. Albatta mana dar اینجا kalon sog'lom, kuhan sog'lom nishastin. Yak takta suxanhoy tabrikoti ro meshlavim. Marhamat. İlahi Mekkeyimiz 100 yıl yaşasın. Umru uzun rızkı poruk etsin. Başkalarının başına sağ selamet etsin. Tan canı hamma sağ olsun. Topkanlarına Xudo baraka versin. Kız çıqoqsin, o'g'il uylantirsin. Hammasiga iloyim boshi xo'sh bo'lib, tinch hayot qursinlar iloyim. Boshlari toshlanmasin. Mani uzoq umr ko'rgin, sog' salomat bo'lgin. Assalomu alaykum mehmonon. Xush omading mana jiyanim dargoshpa. Jiyanim sari bachor ba sog' salomat gad. Bachor ta kalon kun, huzuri bachor ta bin, bachor ta khunun. Apshti bachor huzur halovat ta bin. Sog' salomat gad sari bachor. Tabrik kuning. Bad bagir bobati. Havajon sog' bo'l, salomat bo'l. Xudo o'zi bilsin, rizqini bersin. Ona saqayga ro'zg'ori huzur. Bagir bobati, tabrik. Kalom ala anime hamsoyo. Ular umru daroz shavad. Abi oilat va tinji, sog' salomati Xudo chiqay umr dodagi boshqa umr tabiiy. Faqat tinji, sog' salomati yag'la barakoya ifli ro'zoya kim chand to'yishadi. Tabrik میکنیم anime hamsoyo. Abu jo'yam bo'ydu Kamoliddin aka. Tamoshani uftangina taklif میکنیم. Jasur aka Benchmoya, marhamat. Shodi aka. Shodijon aka, marhamat. Yaxshila. Marhamat. Hozir surudi bo'ja meshodi bo'ja men raqsam xudo xola.
Mana chor barodaron ustida istodayım. Marhaban. Assalomu alaykum hammatimga xush omading. Nuriddin Tojisar. Boja imroz deraja ishimda iloyim sad bilan. Chin niyat do'stlar, o'sha niyatim borasi. Farzandim chin niyatga qalb qilsa, iloyim hech vaqt Amin sari kaltuna rangimon hech vaqt hamla qiladi. Hamma xush xursand bo'lsa. Yuz oy bo'lsa, sog' bo'lsa, yagin yarcha. Rahmat. Qo'chi. Qo'shib, o'zingiz boshqa so'zlamaydi men. Boshsiz g'amni ko'rmasin. Men o'zim kiray. Nima niyatlaringiz bo'lsa, niyatingizni yeting. Men boshqa so'zlamaydi. Rahmat. Albatta, Kamoliddin aka mana Burjom aytganki, chusandi bir gardi kam nabinin. Chu hofiz shod boshi kam nabinin. Chu jami oqil و farxonda boshi, chu sino در دل و در دیده boshi. Ana همینجا میستم یک oila kalon شده. Mana در اینجا شیرینی است. Kamoliddin aka chamba daromada میرسه. نه. Nolasi desem pechanga raqamasa nadesem dedi. Bir sigara kala. Nemiyorlar. Nasılsa xabar edin boşaltın. Ben buraya. Mübarek olsun. Benim oğlum. Mübarek olsun. Saldırız mübarek. Kamoliddin aka mana در اینجا جیان‌هایتان می‌خواهند شما شعر و ترانه‌هایشان که تبریک گویند. البته اودیزگا چیلر گوشلarizni taklif etamiz. Jiyanlarizni Shahina Bonu deyishda adashmasam. Marhamat. Podshoh tabrik میکنم صدا dure. Xonam kati qushlar پیشاوی. Siz men uchun eng yaxshi inson. Buni har kun aytaman dadam. Borligingiz o'zi baxtligim. Sezdim qaytadan dadam. Og'rib qolsa devorni mushlab, ko'zingizda yoshingiz ushlab, duo so'rab hammadan dadam. Shifo so'rab Allohdan dadam. Ey dadajonim, bir banan bog'im dadam, qadr osmonim, mevali bog'im dadam. Ey dadajonim, dard ko'rmang galam, dardga darmonim dadajonim. Balanddan qarsak shavad bo'lsa duftarakoni nozanin. Har yakto'son surud xondonim biz. Rahmat. Assalomu alaykum mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun domodimiz tug'ilgan kunlari ekan. Jiyanim bilan qo'sha qarsinlar, yuzlari kirsinlar. Farzandlarini boshiga sog' salomat bo'lib, farzandlari bilan xizmatda bo'lsin iloyim. Kelin olsinlar, qizlarni chiqarsinlar. Hamma dunyoda yaxshiliklar shularga tilayman. Iloyim sog' bo'linglar. Rahmat. Assalomu alaykum.
uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mezbonlar, opajonlarim, onajonim, xolajon, yanga, hammangiz, pochcha, hammangiz sog' bo'linglar. Avvalambor mana bugun ikkovimiz tug'ilgan kunlar ekan, iloyim qo'shsha qaringlar, sog' salomat bo'linglar. Kelinlar olinglar qo'shsha, qizlar chiqaringlar, nevarali, evarali, chevarali bo'linglar. Iloyim baxtli bo'linglar. Sog' salomat yuringlar. Bachalaringiz iymonli, insofli bo'lsin avvalambor. Sog'lik, salomatligingizni bersin avvalambor. Allohim nima niyat yaxshi nimalar bo'lsa hammasini sizlarga tilayman. Sog' bo'linglar. Rahmat. Qo'lga oling qadam. Ayyomingiz muborak. Shunday baxtli zamonda tug'ilgan kun muborak. Assalomu alaykum aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugungi yig'ilishimizning sababchisi bo'lmish Kamoljonning tug'ilgan kuni ekanmiz. Kamoljon 100 bahorda ko'ring, bola chaqangizni boshiga sog' salomat bo'ling. Topganlaringlar faqat to'y tomoshalarga kelsin. Bachalaringlarning barkamolini ko'ringlar. Alloh hammamizni o'z panosiga asrasin. Rahmat. Rahmat.
کنم نمیشه خندان بودم همیشه چکی چکی بالا نبین شتر شتر نمیشه ای یار بیار دلدار بیار دلم را بودی او یار بیار ای یار بیار دلدار بیار دلم را بودی او یار بیار جاشکی دارم دوای چشمم تو شدی درد و دوای چشمم یاد ببینم رهای اشکم تو بودی سرد و گرمای جان ای یار بیار دلدار بیار دلم را بودی تو یار بیار ای یار بیار دلدار بیار دلم را بودی تو یار بیار ناله کنم نمیشه همدم بودم همیشه دردگی دل آزاره دوان دوان بپیشه ناله کنم نمیشه همدم بودم همیشه چکی چکی بالا نبین شتر شتر نمیشه ای یار بیار دلدار بیار دلم را بودی تو یار بیار ای یار بیار دلدار بیار دلم را بودی تو یار بیار ای یار بیار دلدار بیار دلم را بودی تو یار بیار ای یار بیار دلدار بیار دلم را بودی تو یار بیار دل جون دل جون دل جون یک نظر تو یک نظر تو دل جون دل جون دل جون یک نظر تو یک نظر تو به تو ندارم زندگی به تو ندارم زندگی از تو نگارم آمد خندی دیارم آمد از تو نگارم آمد خندی دیارم آمد باقی بهار روزه در کنارم آمد دل جون یک نظر تو یک نظر تو دل جون یک نظر تو یک نظر تو ای تو ندارم زندگی ای تو ندارم زندگی آسمون نقش زمینه یاد بدم من مشتاق
مانا بیننده های عزیز، امروزه صاحب جشن کمالدین اکا را در روز زادروزشان تبریک کردیم. همراهی شمایان در خاندانشان مهمان شدیم. در آن خاندان پرفیض، در این باد و هوای زیبای کوهستانی دهه آهلی که عزیز امروز ما مهمان شدیم. هر بار بهر شما تاکید میکنم، میگویم که اگر امکان باشد، خدا خواهد همین 3 سال 4 سال ممکن است که امکانش پیدا شود. باد و هوای تازه را تاریخ آینه نیروگین بهر شما نشان میدادیم. امروز در اینجا از همه آب و هوای تازه ترین در این خاندان پرفیض، پرشکوه البته مهمان شدیم. انسان‌های خاکسار و صمیمی را همراه شده هم صحبت شدیم و تبریک کردیم. مانند هر روز و هر وقت با ما باشید. تشکر میگیم کمالدین اکا. زادروز مبارک. روزای ناز ببینیم. سلامت باشن. خوش. مالش. ساق باشید. خب. زنگی دلی من میبرد شباده باغی پدر زنگی دلی من میبرد شباده باغی پدر اجاز بخشد خامران سیمین باران سر اجاز بخشد خامران سیمین باران سر زنگی دلی من میبرد شباده باغی پدر زنگی دلی من میبرد شباده باغی پدر اجاز بخشد خامران سیمین باران سر اجاز بخشد خامران
سیمین باران سهر لالاگی باران ده بر طفلتا خواب آورم لالاگی باران ده بر طفلتا خواب آورم باغی غریب گلفشان پیغام مهتاب آورم باغی غریب گلفشان پیغام مهتاب آورد زنگ دل من میبرد شباده باغ پدر زنگ دل من میبرد شباده باغ پدر اجاز بخشد تا مرا سیمین باران سهر اجاز بخشد تا مرا سیمین باران سهر لالاگی باران ده بر طفلتا خواب آورم لالاگی باران ده بر طفلتا خواب آورم باغی غریب گلفشان پیغام مهتاب آورم باغی غریب گلفشان پیغام مهتاب آورد زنگ دل من میبرد شباده باغ پدر زنگ دل من میبرد شباده باغ پدر اجاز بخشد تا مرا سیمین باران سهر اجاز بخشد تا مرا سیمین باران سهر اجاز بخشد